Ko'ring. Mana ushlang aka. Keyin Akamiz. gap bor Men sizda. az uradi bu. Aka, yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Tilponingizdan bitta tilpon qilib olsam bo'ladimi? Gaplashyapman aka. Hozir. Senga emas. Keyin gaplashasiz-da. Gaplashyapman aka telefonda. Kibrmisiz? Yo'q, nimaga? Meni tilponim yo'qda, bitta oshnama tilpon qilib olishim kerak. Shuna bitta tilpon qilib olay. Gaplashyapman aka. 5 minut Odamdan kutasizmi? yo 5 minut kutmas, odamdan yaxshi qoladi-da, 1 minut kutib tur desangiz bo'ladi aka. Bir tilpon qilayin deb iltimos qilyapman. Hop, Men ham kim- bergan Ayting, men nomerni mumkinmi? ayting, telefon qilamiz. Yo'q. Mana mashina tomonga qo'ysam bo'ladimi? Yo'q, bo'lmaydi. Siz ishlab turing, men o'zim esimga keladi, tilpon Yerga ishlasam. qo'yavering. Aka, bu ichadigan narsa-da. Yo'q, pastga qo'yavering. Yo, qo'lingizda turaversin. Bo'lmasam berib turing, tilponni esa unaqa tilpon qilib olay men. iPhone'mi aka? Ha. iPhone ishlatasizmi? Hmm. Aka, bir minut siz ishlab turing. Iltimos, odamni yaxshi qilibdi. Shatot suvlari, dashqat hamma joyda bor. Ichganmisiz? Dashxatmi? Dashqat ichganmisiz? Ha, tezroq qo'ying. Alo. Nimaga? Mana, vahima qilmang. Aka, men tushunasizmi nima bo'lganini? Odamlar qarayapti, normal gaplashing, chetga o'tib. Yo, nimaga sen meni taylab ketyapsan hozir? Marjon, nimaga meni taylab ketyapsan? Sevgimiz uchun kurashasanmi, yo'qmi? Yo, sen nima darding bor hozir? Qimmat mashina aka. O'zingizni bosing, o'zingizni bosing. Yo, dardimni ayt, men to'yimizga kimni chaqirish kerak? Az bitta artist uchun bizlar sevgi muhabbatimiz tugab ketaman. Yo, meni hozir bilyapsanmi, qanday ahvolga keltiryapsan sen? Nimaga sen bunday sen Hey, hey. qarag'ani sen menga eshit. O'zingizni bosing. Aka- Normal gaplashing. Yo, men normal Astaroq gapiring, astaroq. taylab ketasanmi? O'lib ket. Sensiz ham baxtimni topaman, bundan keyin ham topaman. Ya nima bo'lganini bilyapsizmi aka siz hozir? Nima qilyapsiz? Biz qayerdan bilay? Kim bilan Yetti kunlik gaplashyapsiz? sevgimiz tugadi bizlarning. 7 kun sevishib yurdim. Atay 7 kun. Nima farqi bor aka? 7 kun kim emasmi sizga? 1 yil bo'lsinmi, 30 yil gaplashaylikmi? Telefonni bering, hey. Man aka telefon ishlan, odam nima deysiz? Nima vahima qilyapsiz aka? Aka, siz kostyum bir kiyib kelib meni problemamni yechaman deyapsizmi? Ne problema yechishda emas, hozir bizlar oldimizga kelib turibdi. Hop, sizni oldingizga kelib, aka, men ichimdagi dardimni o'zimga o'zim jorsam bo'ladimi hayotda? Mang. Ha, o'zizga yoring. Nima bu? bizlar- Sizni kim bu? Meniki? Mang. Nima buni ushlab oldingiz siz? Ha, nima menga berasiz buni? Ha, sizga beruvdimmi? Ha. Shato suvlar eng original. Aka, siz kostyum bir kiyib olgansizda, nimaga kostyum bir kiygansiz? To'yingiz bo'lyapti. Ha, sizni nima ishingiz bor aka? O'tirsak maylimi shu yerda? Ya o'tiring, siz hozir men gapiryapman, tushib kelyapsiz-da, menga xuddi bir orpangizni urmay ketgan bachamanmi? Yo'q, gapirsiz. Normal unaqa qiling, mashina. Yo, sevgim tugab ketdi-da, tushunasizmi? Men yaxshi ko'rgan Marjon meni taylab ketdi hozir. Tushunasizmi? Bitta Bitta nima qilaylik hozir? Yo'q, siz Marjoningiz taylab Yo'q, ketdi. hech narsa qiling demang. Aka, unday men bilan borku, ochiqlanib gaplashmang. Achchiq qilmangda, ha, telefon Yo, berdingiz, men- telefon berdik sizga, to'g'rimi? Ha. Akamga nimaga baqiryapsiz? Yo, akangizga baqirmayapman. Aka. Aka, men unda ich kishi bo'lib turib, ne qilmangizlar, aka. Yo'lingizdan qolmang. Bizlar yaxshi Xo'p, na uryapsiz aka meni? Voh. Urmang aka, nimaga Aka, uryapsiz? sog'liq joyidami? Yana uryapti-ku. Yo, u Erkak bo'laylik, ozgina erkak bo'laylik. nima degansiz aka men? Erkak bo'laylik ozgina. Yo, sizlar ich kishida men ichovingizga gap topib berolmayman hozir bu Bo'ldi, yerda. Yo, xo'p. o'zimiz gaplashamiz, yuring aka. Bo'ldi, ketdik. Yo, aka, nimani gaplashasiz? Ha, nima hozir vahima qilyapsiz? Yo, men akam bilan ham gaplashyapman. Aka, meni uryapsizlar, ichovlaringiz. Nimaga meni to'xtatib rozbor qilyapsizlar hozir? So'rganimiz yo'q lekin aka. Ichovlaringiz meni rozbor qilyapsizlar-ku hozir aka. Keyin o'zlaringiz gaplashing. Yo, men hech kim bilan gaplashaman. Nima to'xtatdingizlar meni hozir? Bo'ldi, gap. Aka, sizni hech kim to'xtatgani yo'q. Oq yo'l mana. Bu yoqdan kelyapmiz, bu yoqdan kelyapmiz. Yo, mayli, hozir men ich kishi to'xtatib gaplashyapsizlar-ku. Bu aytyapti, nima deyapti, siz kelyapsizlar, men yelkam yana uryapsiz aka. Uzr aka. Ya kimsiz? Yo'lingizdan- Siz, yo'lingizdan siz qolmang. kimsiz o'zi aka? Kim kerak aka sizga? Ya siz kostyum shim kiyib olgansiz. Uylanyapsizmi desam, mana deb bir aytmayapsiz. San'atkorman, to'ydan qaytyapmiz aka. Siz ham artistmi? Hı. Hamma joyda artist bosib ketdi. Meja artist, suxa artist, g'oni artist, Sulaymon artist, hamma joyda artist. Nima qo'shig'ingiz bor, aka, sizning? Bor qo'shiqlar. Jonli qo'shig'ingiz bormi? Ha, bor, bor. Kibrmisiz, kibrmasmisiz? Yo'q, kibr emas. Bir og'iz aytib qo'ying, jonli qo'shig'ingiz kibr bo'lmasangiz. Endi qo'shiq aytishda ham, aka, joyi bor. Endi bu yerda hozir qo'shiq aytadigan joy emas, aka. Hop, O'zi xizmatdan qaytyapmiz hozir. Hop. Uzoq yo'ldan kelyapmiz. Hop. Charchagan. Kibringiz bor ekanda, aka. Yo'q, yo'q. San'at yo'liga kirgan odamda kibr bo'lmash kerak. Kibrni любой joyda itarib ilish kerak. Kibringiz yo'qolgan kuni siz o'sasiz. Kibr bormi, o'smaydi. To'p, to'ppa to'g'ri, aka. Hali Umar qassob, Umar qassob kibrli bo'ldi, qo'ylar so'ymay, go'sht sotmay qo'ydi. Kibrni sindirolmabdi. Sizda ham kibr bor ekan, bitta qo'shiq aytib berolmaysiz, artistman deyapsiz tagini. Endi joyi bor. Ya siz nimaga aralashyapsiz, aka? Siz birovlar problemasiga aralashib ketmoqchimisiz shunday? Aralashmoqchimisiz siz, aka? Uchalangiz aralashib ketasiz. Men akam bilan ham gaplashyapman. Akam artist ekan, men qo'shig'ini eshitganman. To'g'rimi? Gulbadam, hey degan qo'shiqlarni siz aytganmi? Yo'q. Jang aytdim dedingiz-ku. Yo'q, aka, adashyapsiz. Kayfingiz bo'lsa, uyga borib dam oling. Nima, men alkashga o'xshab ko'ryapmanmi, aka, ko'zingizga? Alkashmanmi? Kayfim Hozir- hozir. Alkashga o'xshayapsiz-da mana hozir. Aka, sog' odam. Ya nimaga meni olib o'tiribsiz hozir? Ushlab olib Yo'q, o'tiribsiz siz meni. nimaga mendan telefonni so'radingizda hozir qizingiz bilan janjal qilib Aka, bizlarga tulponni nimaga nimaga bizlardan alamingizni olyapsiz hozir? Tulpon problemasi nima kerak? Nimaga meni olib o'tiribsiz? Nimaga alam bizlardan olyapsiz? Men Qizingiz bilan ajrashgan bo'lsa. Men alam olg'anim yo'q, men ketay, meni nimaga ushlab Ay, o'tiribsiz? boring, ketavering, bizlar Oq yo'l, aka. charchaganmiz. Uzr. Nimaga menga oq yo'l tilayapsiz? Siz kimsiz menga, aka? Aka, boring, iltimos. Charchagan yoqmayapti bu gaplarimiz bizga. Iltimos, aka. Na, aka, meni unday tartalayapsiz. Odam yerdan chiqqan qo'ziqorinmanmi men sizlarga? Aka, qarang, betlarini unga virus kelashyapti. Aka, Ne yaxshi qilib? qoladi. Nimaga unday O'shanda qilasiz? sizga gap bor. Yo, Ko'ring. mana ushlang, aka. Keyin gap bor Men sizga. uradi bu.